тытыды Милина мойыш. Оғылым, доктор. Кашейні охыр кече емапсан, ұ? Абына қыда қанаққым генерал болеса? Ойы, секір оғы апырин. Джасур жинаят қыдыру болымы қадымы. Унге яңгі іш тапшырылген. Нұғы болды, қанақ іш? Оғырлек. Qadimiy ashyolar kolleksionerining uydan yo'qolgan narsalar va jinoyatchini topish esa Jasurga topshirilgan. Senga ishonib yangi ish topshirilsa-yu, ishga munosabating shuma. Bu qiz esa o'ta samimiy va beg'ubor. Ammo tasodifni qarangki, Jasur undan jinoyatchi sifatida gumon qilmoqda. Men o'g'ri emasman. Qaytanga u meni ham yonim o'g'irladi, tushundingizmi? Qiziq, u haqiqatan ham jinoyatchimi? Yollashga haqqi bor. U bilan kolleksionerning o'rtasida qanday bog'liqlik bo'lishi mumkin? Savollar ko'p, javoblar esa faqat bizda. O'g'rigina kelin. Seni eshak ko'p qizib olib qo'shganimcha bosqich edi-da. Bechor, bu yangi moda. Yo'q.